Gupillab qor yog'ib turishiga qaramasdan vodiydan kelgan mijoz akalarimiz перевал dan shuncha yo'l bosib kelishyapti. Isuzu NQ 90 izotermik avtomobilini sotib olishdi. Aka, o'zi nima ish bilan shug'ullanasiz? Biz, aka, Rashmik brendi ostida Miro yogurtlarni yetkazib berish xizmati bilan shug'ullanamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bizga shu mashina kerakligi uchun, uzog'imizni yaqin qilish uchun shu mashinani xarid qildik. Rahmat. Demak, NQ 90 izotermik modelimiz maxsus sut mahsulotlaringizni aynimasdan, yoz kunlari sifati buzilmasdan o'z manziligacha yetib borishga sizlarga maxsus xizmat qilib berar ekan. Xudo xohlasa, aka. Aka, avtomobil qulluq bo'lsin, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin, biznesingiz bundan ham rivojlab, yana xuddi shunaqa avtomobillar olib yuringlar, aka. Xo'sh, qani, shuncha maqtashdi, bitta ichib ko'raylikchi. O, упаковка lari ham juda qattiq ekan. Ajoyib. Vo, maqtashganlaricha bor ekan. Hurmatli kuzatuvchilar, Rush Milk brendi ostidagi protein mahsulotlarini sizlarga ham tavsiya qilamiz. Isuzu bo'yicha qo'shimcha ma'lumot va savollar bo'lsa, mana bu raqamlarga, Rush Milk brendi ostidagi mahsulotlar bo'yicha savollar bo'lsa, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiling.